Men şu tug'ilgan kuningni senga shunaqa imkoniyat beraman. Xohlagan narsa, orzuingdagi xohlagan narsani aytgin, men senga nima bo'lishdan qat'iy nazar, o'sha narsani olib beraman. Nima kerak? Ayim bilan dadam yaxshi bo'lsin. Ayim bilan dadam yaxshi bo'lsin. Mayli, yusin tunlar. Mayli. Senga nima? Nimaga, nima bo'ldi? Dadam ayimcha yozdi deya. Yaxshi bo'lsa bo'ldi. Mayyiglaysan, men. Aytdim ki, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi bu kita, yangam dadang, hammasi yaxshi bo'lar ham. Nima yig'layapsan? Bo'ldi, tug'ilgan kunni yaxshi o'tkazamiz. Umid, bo'ldi, yig'lama, ya. Bo'ldi. Bo'ldi, kelgan. Yaxshi bu kitadi, kelgan. Jonnini tug'ilgan kuni ekan. O'tkazamiz, xudo xolasi, chiroyli qilib, addushi qilib. Xo'p, aka. Mayli, tushirish kelsangizman, xursandman. Doimo beshigimni sizlar uchun ochib olay, kelib turaveringlar. Shunasizmi, hozir to'yib ketdim hayotdan dedi. Nima aytsam? Shunga yig'lamang, bo'ldi, yanga. Yig'layotgan anu qolmadi-ku. Hammasi yaxshi bo'libdi, qarang. Shuncha qarashyapti xalqimiz. To'g'ri, yomon gapirayotgandir kimdirlar. Sizni bilmaydi-ku, ichingizga kirib chiqmagansiz. Sizlarga nima kerak? Tug'ilgan kuningizga nima sovg'a qilay desam, ayam bilan dadam kerak. Ayam bilan dadam tuzalib ketsalar bo'ldi dedim-da. Nechul bir kunda endi daromad qanday pul beradi? Ustam deydi, ballarning boshidan qolsin, o'sha u sadaqa bo'lsin deb gapir. Sizning jonga minnat, rahmat, ulayam baxtlarni bersin, to'y tomosha ko'rsinlar, nevara chiqarib ko'rib, baxtli taqdirga minnat, rahmat tilaymiz. Ulayam kim bizdan ham ko'proqni Alloh taolo yordamlar. Biz kelgan, nimaga keldi o'zi biladi turgandirsiz. Ano bir obunachimiz sizlarni avvaldan kuzatardilar. Ro'zg'ori tebratib tur. Shunchalik qarab turibsizlar, rahmat sizlarga. Minnat, rahmat. Ha, xudo rozi bo'lsin. Ishqilib ancha xalqimiz ham anov emas. Ishqilib anov qilib yordam qilib, poddeshga qilib shu balam nima bo'lsa ham hujjatlar bilan so'rab kelsanglar, unda tutib tashlamanglar. Biz yarim joydan kesilib kelyapti. Yo'q, endi shunaqa zamon qoldi-da, otangga va onangga va qilishar, hech ish bitmaydi. Ular nan ko'rib oka, hujjatni tiklab bering. Yuryotmay, charchab qolibman. Musurlarni to'kibsiz mana. Ha, bugun kimlar? Nima bo'ldi? O hafta deydi, bu hafta, narki hafta deydan shuni cho'zib yurib. Bunday ovqat yemay, u itta virus bo'lsangiz o'lib ketasiz. Odam gap bilan o'lib ketgan bo'lmaydi. Buningizdan qanaqadir obro'y, buningizdan qanaqadir hech narsa emas. Hammasi savob uchunki. To'g'rimi? Duo. Ha, O'zbekiston xalqi hayotda qiyin ishiga minnat ham qilmaydi. Men uy qurib bergan bo'lsa, hammasi duo qilib. Haligacha yig'layotmasin odamlardan kam-kam yig'itimda ular to'g'ri ikkovlar qillab mayli ular Shohruh siz nima uni yangani ko'p urishyapsiz gapiryapsiz qattiq deb xafa bo'lmayapsizmi men gaplarimni bo'lmasa gaz o'chiring hozir bitta chiroyli ovqat qilib bering bugun shunday keris ko'rib o'x yaxshi ko'rib qolsinlar sizni boshqatdan qaynatma sho'rvaga yog'cha solinam birinchi Qaynatma yo'q qo'yilmaydi degan. Birinchi. O'sha kuni shunday qilaman. Ana dovduski tovuq. Tovuq qilib beraman muzakka dovduski sho'rva qilaman. Ikkita tovuq oldilar. Obunachimiz anchadan beri sizni ko'rarlar-da. Shu qiynalganlaringizni ko'rdilar-da bir kun. Qo'ymay menga. Menga qo'ymay oborasiz, obormasiz bo'lmaydi. Telefon qil, ishlamasangiz muzakka. Boshqa odam olaman, boshqa odam olaman. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Otabek Saimovman aziz do'stlar. Shoh Vlogs kanalida rozigrish ketyapti. O'tinglar, qatnashinglar aziz do'stlar. 15 ta sovrin qo'yilgan. 15 tadan 13 tasi 5000 rubldan konvert va 2 ta главный prizga mashina bilan mototsikl qo'yilgan. Shoshilinglar aziz do'stlar. Mototsikl vobще zver.
Lasit deyse komfort, maza qilasizlar. Buni olsanglar, buni olsanglar. Aziz do'stlar, biletlarimiz juda ham tezlikda sotilyapti. Shoshilinglar, xudo xolasa shogirdimiz o'tkazayapti. O'ynanglar, omadlaringizni sinab ko'ringlar. Ishonchlisi aziz do'stlar, ishonchlisi yana xuddi shunaqa otashalindardikidek bo'lganda, misol uchun har birta ro'zigich qanaqa o'tsa, bizda ham xuddi shunaqa ishonchli bo'ladi demoqchiman. Siroj Xofiz, otashalindor, Otabek, xullas hamma kanallarimizdan prime efir qilib jonli tarzda o'tkazamiz. Hech qanaqa laqatro emas, ishonchlisi mumkin 100%. Agarda ko'ngillilar bo'lsa, bemalol, agar shu atrofimizdan kimdir bilet sotib oladigan bo'lsa, o'yinga ham taklif qilamiz, qayerda va qachon bo'lishini aytamiz. Bemalol kelib, tashrif buyurib, nima qilsanglar, biz bilan birgalikda o'yin o'tkazsanglar bo'ladi. Hammasi 100% ishonchli. 1000 rubldan 1000 ta bilet shoshlamiz aziz do'stlar. Ketdik. Assalomu alaykum azizlar, sizlar Shoh Vlogs kanalidasiz. Sizlar bilan ko'rishib turganimiz juda ham xursandman aziz do'stlar. Bugun yana ko'rib turganlaringizni suv bosgan uydamiz. Sababi ularni ko'rgani keldik. Bir yaqin podpischikimiz, ya'ni o'sha obunachimiz bizni avvaldan kuzatib yurar ekanlar. Suv bosgan uyni ko'rib, shunaqa sastayana shunaqa qiynalganligini ko'rib, bizga aloqaga chiqishdi va o'z hissalarini qo'shish uchun bozorga qilib o'zlarini ko'rsatsam o'zlari xohlamadi. O'shaning uchun maqtanish uchun emas, albatta kimgadir o'rnak bo'lish uchun qilamiz videoni. Aytishingiz mumkin, shoh maqtanma qilgan ishingizni yo savob maqtanib qilinmaydi deyiladi. To'ppa to'g'ri. Savobni xudo bilsa bo'ldi deyishadi. Lekin men kommentariyani o'qidim. Juda ham negativ yozishgan. Umuman qarama u oilaga, umuman yordam qilma deyishdi, lekin shunchalik muhtoj men nima de? Mayli, menga yomonlik qilishdi, men orqamdan gap ham qilsin, mayli, roziman, lekin qiynalib turgan odamga yordam bermasam qiyin, chunki yordam so'rashyapti. O'shaning uchun keldik, xudo xolasa suv bosganiga kiramiz, ko'rasizlar, mana produktlarni ko'rsataman. Qo'ldan kelgancha hamma narsa oldik. Hozir kiramiz. Jonni, mana ushla. Sigin ushla. Salom yopi. Salom alaykum. Vaqti. Ketdi. Nusini olasiz endi. Mana aziz do'stlar, suv bosganiga keldik. Tur. Ket. Qalaysan? Charchamay o'tdami? Qanday? Salom be. Qalaysan? Sağ. Yaxshimisan? Kim bor uyga? Bor, ayam bor. Ayam bor? Dadan qariga. Usta. Qayerda ishga? Ham ustida. Nonga ketdimi? Ha, aka, bu. Itta obrasi. Nima oberaman? Itta ayam. Yangi? Aka, ayam teman. Nimaga aylantiray? Hayatda. Mototsikllami? Ha, mototsikl. Bo'la aylantiraman. Mototsiklni kelmadim-da bu safar. Ha? Mototsiklni kelmadim-da. Itti deyasa? Itti kelaman. Nima qilyapsiz, yanga o'zi? Assalomu alaykum. Yanga yaxshimisiz? Ishlaringiz zo'rmi? Charchamayapsizmi? Zo'r, xudoga shukr. O'zi zo'rmisiz yanga? Ishlaringiz zo'rmi? Charchamayapsizmi? Muzaga qaraganlar. Nima, yaralar ochiq ediki hali. Ishchilar qo'ymadi, telefon qilib urdilar kecha kunimiz. Telefon qilib ishlamasangiz muzaka boshqa odam olaman. Qaray qilib bugun ertalabdan devamikor qo'ydim, keyinida ketdi, bormi? Devamikor yaxshi qo'yapsizmi? Ha. Baqvat qo'yib ichlarigacha. Har soatga qo'yib, namoz oldin ham qo'yib, namozdan ham qo'yaman, o'qisaman, bezor qildi. Qo'yman, tinchgina shu uyinga kirib o'tdim. Qaytib chiqmay charchadim, qo'y deyman deyman. To'g'ri, tez davolaringda bizani. Ular qariyalar, ittalab chiqib ketganlarmi? Ha, qanday tez qo'yapsiz, ittalab chiqib ketgan masalan. Kecha qo'yib chiqdim, to'g'ri, mana bu 2 kun olib kelyapman, siz 2 kun qo'yib. Qo'llari berolmadingiz, men qo'ying. Olib ketdim, olib ketdim, sumkalar solib berdim. Esda chiqmadi, har soatga qo'yib turing-da. Yangi. Xullas, mana biz obunachimiz. Obunachimiz anchadan beri sizni ko'radilar-da, shu qiynalganlaringizni ko'rdilar-da bir kun. Qo'ymay menga. Menga qo'ymay oborasiz, obormasiz bo'lmaydi. Menga ko'rsating shu uyni. Ha, yo'q, ko'rsatmasangiz bo'lmaydi deganlar uchun
olib keldim obunachimizni. E menga ko'p aytdilar, Shohru, video qilma, video nima kerak, o'sha degidilar, lekin ba'zi bir insonlarga bir o'rnak bo'lsin deb qilyapman. Chunki ko'pchilik insonlar sizga nisbatan negativ yozishgan, chunki ha, chunki siz mana bu tozalikni ushlamayapsiz yoki ishni yuvdim, bo'yim yetmasa sakrab-sakrab olib sakrab aya qavoning tushib qolib, mana bu stolga tikka qilib, umidani shuna ishlatdim, buni artdim, dirrrs. Qo'rqmang, aya yiqilib tushmas, mana sizni yiqitmayman deb yiqlasam, artib qaylavurdim. Shunday qilib qaramaganingiz uchun yomon yozish. Kim kerakda shunga pulim yo'q. Oynatırız, ahlası iple yaptırırız. Kansana, sepkisi. Ha ha ha. Bir yapınızda iple oturmuşsa keski bayram. Sana çıkardım. Aslında etmeyen de muzdaki ait ses op koyarlarda uz bilas ki. Yok kılıp iyi bir çoğur arlar. Tabiyatı bir korkalılarda bu kere çakırıp oturup pulmanı bir sevim olardı. Produktiz ge? Ne ba ozi? Produkt alıp ki bir ulaştı. Ozi karçıda, piyoz. Ya ne alıp ki gelmez? Şıkı bar mı? Demek ki ben mi? Rahmat işlatı otman. Kasonga hem anonga koyup koydum. O kadar ki nasıl kılamadım. Tetsiz bitti. Olmazsam su yok bu yok işkireydi. Karı. Ben bunu onunla yerge turmasın ya. Ben onu alıp koyayım. Bana yağ alıp kiptiler, yağ da alayım. Hazır karçı bir hakkı ümit. Kim ana? Ana dövdüs ki tavuk. Tavuk kıver ama muzdakir dövdüs ki şuru akılayım. İki de tavuk aldılar. Şuru akıl biraz. Suyuk mu? Çural, şuna o kadar klas mı oldu? O kadar tip ki tamam siz az kolizim. Belki ben bile al. Belki Johnny. Bana pomidor alıp kiptiler. Kartış ki piyazam. Anca alıp kildiler. Kırgız şey sizge. Olma olib keldilar mana. Bachalar bering olma. Yana olib qo'ymang, uzoqqa yetsin deb. Chunki otabiyatga olib kelinglar, ular ballaga har kun kam-kamdan berdi, uyda. Ha, chunki hozir anovku karantin-ku. Virus yuqish mumkin-da, immunitetni oshiradi-da. Ichida moddalari bor. Bugun buni yuvintirdim, buni yuvintirib qo'ydim. Şamur oturur orada kasa yoksa ne çıkıyor yordam verme. O zaman uşağı kırdım dumalap kaldım. Abitki yuğun tururuyum. Belki içersen. Allah'ın yok koydum fakat. Soğuk'a gitti, yakka gitti kime? Bunu yuğun tururum tek skorlarını. Kim ben bunu az kurtarma yerliğe koydu ki. Olayından yuğup gene. Yuğup. Akurat ne kalıp yani. Yani iş gereği yandı biraz sonra sana yiyip. Bitti yuğup yiyemem. Bundan battar bu masın. Ne bu lan? Bir talaptan turib namozni o'qitib, sal bosh bog'irib turdi. Non naqa qo'ymaydi, nonni. Hoz dasturxonga o'ratadi. Ha, non. O'shaga musulmon shuni olib qo'ydi. Dasturxonga olib qo'ydi. Nima ovqat endi kechga xudo xolasa? Endi suv ovqat. Suv o'g'ini. Ana tovuq olib keldik-ku. Shu tovuqchani chiroyli qilib qaynatma qilish kerakmi? Ha, shu qaynatmani qilib qo'yaman. Qaynatma yo'q, qo'yilmaydi lekin. Birinchi. O'sha kuni shunga qilaman. Sal yo'qcha bilan tayyorlab berdik. Sal qo'ta. Qaynatma sho'rvaga yo'qcha solinadi birinchi. Qovurma sho'rva qilib beringda. Qovurma yaxshi chiqadimi? Tovuqqa lekin titilib pishish uchun qaynatma qilish kerak-da. Chunki pasaytirib qo'yaman. Bu yog'ini solib pasaytirib qo'yim, tovuq keyincha qilib ketadi. Yo'q-da. Ha, qaynatib qo'ysiz bo'ladi. Hozir tovuqni agar suvga tovuq solib, keyin narsalarini to'g'rab. Bo'lmasa gazni o'chiring hozir. Bitta chiroyli ovqat qilib bering bugun. Shunday keris ko'rib, uh, yaxshi ko'rib qolsinlar sizni boshqatdan. Gazni suvga solishib kerak, yordam bering. Mayli, uzun qilib. Yordam. Bilmadim-da kelishingizdi, men bironda suyuqroq qilaman dedim. Shoshilamanda ular. Bo'ldi, bo'ldi, o'chiring bo'lmasa. Ham ochqab keladilar, bo'l vaqti ishdan. Bo'ldi, bugun chiroyli ovqat yeysinlar kelib ishlab. Necha pul topibdilar o'zi bir kunda? Bilmasam, ular men surishtirmayman, inimiz akangiz o'zi bilan. Produkt taqib kelibdilarmi? Ha, keladilar bo'l vaqti.
Ki ben uğraşı şaptı da kub abone açıla. Şahruk. Siz cimtüre. Şahruk. Siz ne mi evine yengen kub uğraşı şapsız, yapı rapsız, kattık da yap. Hapı bu mevzumuz ben yaplarımla. Ben ne maksam sizge yakşı bu sındım kalama yengen. Oğur ahonumni birod uyiga yig'lab borib, oxir karvatni ko'tarma narsa, sen butqilib, tiqilib qo'limda joyim yam shu bilan olib keldi yig'li.